Assalamu aleyküm əziz yurttaşlar. Bugün şəhərimizin mərkəzində Dehqan Bazarının roparasında 8 blokun yanında 4 qavatlı g'ishtdan qurilgan domimizning 3 qavatında 3 xona arzon narxda срочный sotib qo'yiladi. Birgalikda donishib o'tamiz yurtdoshlar. Ko'rib tursa, podyezdlari toza remontdan chiqib turibdi. Eshiklarimiz demir. Yaxshi eshikdan o'rnatilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Giraverishda ishining место si bor bu yerni. Ko'p odam dalan aytib qo'yadi. Bu yanimizda zal, bu yanimizda спальный. Bu yan tarafimizda yana bir katta спальный tushgan yurtdoshlar. Bu yerimiz zal. Toza remontdan chiqqan barcha jihozlari bilan. Bu yerimiz спальный. Aynalarimiz plastik almashgan, eshiklarimiz oppoq bir xil eshikdan o'rnatilgan yurtdoshlar. Bu yan tarafimizda sanuzellari. Suv, gaz, svet, maktab, bog'cha marshrutlardan muammo yo'q. Uch xona. Registrlar zamonaviy o'rnatilgan. Bu yerda kir mashin, холодильник, top-toza. Hamma narsa qoladi. Двухконтурный kotelga ega. Bu yerimiz yana verandasini kuxnya etib qo'yibdilar. Bu yerda o'tiradigan topchani etib qo'yibdilar yana. Dehqon bozorni ro'parasida yurtdoshlar, Dehqon bozordan so'rab turadingizlar. Narxina keladigan bo'lsak 510 million so'm. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.